Qo'lda 400-500 dollarlik soatlarni вид ini berib turadigan, lekin asl narxi juda ham hamyonbop bo'lgan soatimizni обзор ini ko'rishinglar mumkin. O'sha VKH nomli soatimiz yana sotuvga keldi. Вид ini qaranglar, qanaqa скромный ligini. Bu klassika bilan ham, спортивный kiyimlar bilan ham bemalol ketaveradi. Ремешок lariga bitta e'tibor beringlar. Eng sifatli silikonda. Soatimiz har taraflama qulay va sifatli qilingan. Faqat bugun ushbu soatimizni aksiya narxida xarid qilishinglar mumkin. 80 dollar, 90, 100 dollarga механический Xitoy soatini olganinglardan ko'ra shu soatni anchagina arzonga olsanglar bo'ladi. Hozir bu soatimizni juda ham katta скидка da sotyapmiz. Bu soatimiz yaxshi silikondan qilingan, ko'rishinglar mumkin. Qo'lda ham juda ham zo'r turadi. Qop-qora qilib, матовый qilib tutib yurasizlar. Klassik kiyim bilan ham, спортивный kiyim bilan ham bemalol tushadi. Bizda butun O'zbekiston bo'ylab доставка bor. To'lovni qo'lingizga olganinglardan keyin berasizlar. Ushbu soatni aksiya narxida xarid qilish uchun pastdagi ro'yxatdan o'tib qo'yinglar.